Men bugungi fursatdan foydalanib bir narsani aytishim kerak. Xalqimiz bilish kerak shuni. Jamoatchiligimiz bilish kerak. Nima uchun Afg'onistonda urush ketyapti? Nima uchun Tojikistonda hozirgacha tinchlikka erishganimiz yo'q? Meni fikrim bo'yicha va bu nafaqat meni fikrim, bunga bizada dalillar ham bor. Aniq dalillar bor. Ki Afg'onistonda urushni davomini ko'rish uchun uni har doim urush to'xtatishni oldini olish uchun, urushni davomini ko'rish uchun qurol kelyapti Afg'onistonga. Har tomondan kelyapti. Endi bugungi suhbatda bu davlatlarning nomini aytish balkim noto'g'ri, nima deganda buni tagida boshqa ma'nosi bor. Lekin men aytmoqchimanki, ham shimoldan, ham janubdan, ham g'arb tomondan qurol kelyapti Afg'onistonga. Bir o'zi aqlga sig'maydigan bu narsa. O'zi ko'ryaptiki, million afg'onlarni o'zi Afg'oniston xalqini, o'sha yerda o'zbeklar ham 3,5 million o'zbeklar yashaydi. Tojiklar yashaydi, turkmanlar yashaydi. Qirg'in bo'lyapti ular. Bir-birini o'ldiryapti. Shuni ustiga yana mana senga qurol urushning davomini ko'r deb xuddi berganda bir odamning aqliga sig'maydi bu. Insonning aqliga sig'maydi. Shu ishlarni qilayotgan katta davlatlar bor, katta arboblar bor, qo'poruvchi kuchlar bor. Nima uchun? Afg'onistonda tinchlik bo'lmasa agar O'zbekistonda ham tinchlik bo'lmaydi. Mana bularning plani. Mana bularning rejalari. Yana bir bor aytaman, Afg'onistonda urushni saqlasa, bizlar bu O'rta Osiyoda yashayotgan davlatlar har doim xavf ostida bo'lamiz. Mana shuning uchun 17 yil davomida urush bo'lyapti. Ikkinchi masala, har qaysi chetda turgan katta davlat ertaga Afg'onistonda tinchlik bo'lsa agar bu davlatning rahbariyati, ya'ni hukumatı kimga bo'ysunadi? Unisigami yo bunisigami? Afg'onistonni savdoga aylantirgan bular. Va Afg'onistonning ichida aytaylik har xil qabilalar yo borib bitta davlatga aytaylik pul so'raydi, yordam so'raydi, qurol so'raydi. Ikkinchisi borib teskarisiga borib yana qurol so'raydi, pul so'raydi va madad so'raydi. Ko'rdinglarmi qanday bugungi Afg'onistonning ahvoli? Bu matbuotda yozgan hamma narsa afsona gaplar. Hammasi quruq gaplar. Bu tashviqot bu. Eski Sovet tashviqoti bu. Bugungi bo'lgan ahvolni men mana shu tushuntirib berdim. Birinchisi, mana shu O'rta Osiyoda yashayotgan xalqlarning, davlatlarning tinchligini buzish va ertaga ularni xavf ostida ushlab, ertaga buni xavfni aytaylik doim saqlab turish. Ikkinchi masala, Afg'onistonni kerak bo'lsa, kimni ta'siriga o'tishni aytaylik nima qilish. Bu katta kimni ta'siriga o'tishdan aytaylik hozirdan o'ylab turish va shuni ko'zda tutib ham qurol berish, ham nafaqa berish, ham mablag' berish, ham madad berish. Bu katta jahon siyosatini bir o'rtasiga tushib qolgan bir bechora bir davlat bo'ldi. Bechora bir xalq bo'ldi bu.